Chaqasizlar. Chaqim mana o'rta holatda bo'ladi. O'chirasiz. Endi qonab ketsa nima qilamiz degan akalarga mana. Hurmatli fermerlarimiz. Mana molni shoxini olish mana. Hamma hali qarg'aydi, molga ziyoni bor deydi. Mol qarang, tegib qolgan. Mol shoxini. Buni mana o'zini специальный troslari bor. Kimga kerak bo'lsa, biz Telegram kanalimizga o'tasizlar. VTL deb qo'ygan. Mana bizda bor inshaalloh. O'zi специальный mana trosi bo'ladi. Endi topolmasalar, velosiped trosi ham bo'laveradi. Endi boshladi. Ha, jonivor. Shu yerda pastda, mana bir pastda. Tuk tuk tuk. Ha. Hop. Qo'qqis qonab ketsa shoxidan nima qilamiz desanglar, gugurt, oddiy gugurt mana. Chaqasizlar. Chaqim mana o'rta holatda bo'ladi. O'chirasiz. Endi qonab ketsa nima qilamiz degan akalarga mana. Uchini sindirasizlar. Uchida mana. Bo'ladi shu mana. Shuni sal qonayapti. Mana teshiga tiqib qo'yasizlar mana. O'zini teshigi bo'ladi. Mana kirib ketdi mana. Bo'ldi. Biz bilan bo'linglar. Mana xudo xohlasa qon.